Assalomu alaykum. Dillarlar chaychaklarni yoqtirib anglab kelayotgan umaqlarim, kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun biz birlikda Adil Abdurahmon tag'a fanniy hikoyalaridan Chöl kémisi degan hikoyani anglamdik. Undaqda umaqlarimning quloqi menda bo'lsin-a. Hikoya Chöl kémisi. O'g'loq yazliq ta'tilga chiqdi. Apsi uni hayvonot sanatoriyasida dam elayotgan buvisi O'chkiboyning qishig'i opirib o'ynatib kelmoqchi bo'ldi. Buni anglab, o'g'loq xushalligidan nechta taxlavatdi. Arg'amoq tog'ining mabsi sanatoriya darvozasi oldiga kelib to'xtashig'ila, o'g'loq mabdan sakrab tushib, apsig'imu qaramay darvozadan qo'yindak chepib kirib ketdi. To'xta, ey tantak, kimni izlaysan? Darvozadan qolib o'voy uning kaynidan mo'rabli qoldi. Sanatoriya beg'i nihoyatda chiroyli edi. Yo'llarning ikki qasniqi hüppida ichilib ketgan atirgullar bilan qoplangan, najdondonlar arsida qushlar zo'q-sho'qi bilan naqshi etishmoqda. Bog' o'tirsidagi ko'lda oqqu va g'ozga o'xshash chiroyli qushlar erkin o'sishib yuradi. Mushuk eyiq, zirafa, pil qatorli hayvonlar ko'l bo'yidagi uzun o'rindiqda qizg'in parang'i tushib ketgan edi. Voy, ajabmi bilan boqgan. O'g'loq bolani ko'rib, og'zini ochib qoldi. Kimni izlaysan? Shu asnoda qo'liga saqchi kaltiki tutgan sanatoriya muhofizachisi Absharka uning oldida paydo bo'lib so'radi. Buvamni. O'g'loq sal qo'rqimsirab javob berdi. Chunki u kichkidan tortibla itdan baq qo'rqatdi. Buvang kim? O'chkiboy. O'chkiboy tog'amning nevrisi ekansan-da. U Chöl kémisi bilan shaxmat o'ynayotdi. Mushtabda shularning qishidan kelishim. Chöl kémisi? Chöl kémisi degan kim? O'g'loq Absharkaning gapini tushunolmay, ko'zlarini chimchiqlatib turib qoldi. Chöl kémisi degan to'g emasmi? Bizning bu yerdagilar uni qara, shundaq deb ataymiz. Absharka kulib turib tushundirdi. Ular janub tarafdagi barangliqda o'ltirdi. O'g'loq Absharkaga rahmat aytib, barangliqqa qarab mangdi. U buvusini ko'rish bilan hayajonlanib ketdi. Buva! O'g'loq butun zehni bilan shaxmat taxtasiga tikilganicha soqolini silab o'tirgan buvisi O'chkiboyga o'zini otdi. Ohoy, sen mojinim qo'zam. O'chkiboy navrisini ko'rib, xushalligidan nima qilarini bilmay qoldi. U navrisi o'g'loqni bag'riga besib, peshonasiga suyib ketdi. Bakmi seg'indim-ku, jinim paqlinim. Kim bilan kelding? Obom bilan ana kelyotdi. Ungacha o'chki ana somkasini ko'targunicha yetib kelib, dadasi bilan to'ga buvayga salom qilib, ular bilan qizg'in hal ahvol so'rashdi. Menga berib to'ga buvangni suyib qo'ya, qo'zam. O'g'loq buvisining degani bo'yicha to'gining uzun bo'ynidan quchoqlab mag'ziga suyib qo'ydi. Dal shu paytda uning ko'zi to'gining maydasidagi barqarab turgan ordinga tushdi. Oltin hal berilgan ordinga Chöl kémisi degan chiroyli xatlar naqshlangan edi. U ayron bo'lgan holda: Kemi degan daryo dengizlarda qatnaydigan tursa to'ga buva, siz ajab Chöl kémisi degan g'alati orden taqvopsiz-ku, deb so'radi. Shundoq, to'ga buvang dal Chöl kémisining o'zi. O'chkiboy saqilni silag'ash, navrisiga qarab kulgan peti javob berdi. To'ga buvang cho'l jaziralarda usuzlikdan qo'rqmay, kun-kunlab yuk to'shalaydi juma. İnsanlar to'ga buvangning yaratgan zo'r to'kpisini baholabchi, uningga Chöl kémisi degan sharafli nomni bergan. To'ga buva, undaqda siz cho'lda yurganda suvni qandoq qilasiz? deb so'radi o'g'loq texim hayron bo'lib. Cho'ldagi muhim qatnash quroli bo'lgan biz to'gilar cheksiz qum dunyosida. Bir necha kun mongsaqmi bir tomchi suv yoki giyoh uchirtolmaymiz.
Shundaqdimichu, biz ussuzlikqa bardoshlik beralaymiz. Төгі бувай оғлақның маңзыге бірні сөйіп қойып, алдарамай түшендірішке башлады. Aslida bizning oshqoznimizda suv saqlig'ili bo'ladigan suv xaltalari bor. Biz suv yerga kelganda suvni rosa qong'uch ichib, suv xaltalarimizni to'shqizib olmizda. Suvsiz sharoitda shu suvlarni ishlatamiz. Төгі бувай азырақ тоқтайылып кепіні yana davom qildi. Uningdan sirt badanimizning suv saqlash iqtidorimi alohida yuqori. Shundoqla biz odatda boshqa hayvonlarga o'xshash ko'p terlamaymiz. Shunga badanimizga suvmi ancha xo'rab ketmaydi. Bizning prosesimizmicho intayin kuchlik bolam. Agar shamol bo'lsa, xeyli yiroqdagi suv manbalarini purab topa olamiz. Endi tushundim Tögi bova. Bütün zihni bilan anglayotgan o'g'laq aldarab gap qistirdi. Qumluqda safar qilg'uchilar sizlarning mushundoq prosesiminglarga tayinlab suv manbalarini topalar ekanda. Yaraysan o'g'loq. Davatdi Tögi buvay uning ziyrakligiga qoyil bo'lib. Ular qiziq parang'i tushib ketgan bu paytda o'rdakada irg'anlab kelib, ularni tushlik tamoqqa taklif qildi. Shunday qilib, o'g'loq buvisining qishida 10 necha kun turib, sanatoriyadagi peshqadam hayvonlardan nurg'un yangi narsalarni bilib oldi. U ta'til kunlarining bunday manlik o'tganligidan nihoyatda xushal bo'ldi. Umoqlarim, hikoyadagi cho'l kémisi bo'lsa tugagan-a? Biz bu hikoyadan o'g'loq bilan birlikda tugaga oid nurg'un bilimlarni bilib oldik. Biz o'rganib olgan bu bilimimizni do'stlarimizga so'zlab beraylikmi? Undaqda oxirda dillalar adamlarga agishib, tuandagi balalar qo'shqini o'rganinglar, ha? Balalar qo'shqi kulinglar. Kulinglar, kulinglar, qaq urib kulinglar. Kulgi umr ozuqi yarishidi bilinglar. Kulinglar, kulinglar, tanaffusda kulinglar. Kulgi bilan har xillik yuyiladi bilinglar. Kulinglar, kulinglar, naqshi aytib kulinglar. Sog'lom kulga yuraklarni yashnatadi bilinglar. Kulinglar, kulinglar, inoqlikda kulinglar. Nisib bo'lsin bizga doim kulib o'tmay kulinglar. Kichik shoirlar kashf bo'lib ketibdi. Amis bugun baldur uxlanglar, ha? Tatliq tushlar sizlarga amra bo'lsin.